M6 avtomobillarni va boshqa Haval avtomobillarini necha foiz boshlang'ich to'lov bilan olib chiqish mumkinligi hozirgi kunda bu pozitsiyani 10 million so'm skidka bilan xarid qilsanglar bo'ladi. 1.5 turbina motor, 140 ta ot kuchi bor. Kalitsiz ochish rejimlari mavjud. Knopkani bosganingizda avtomobil qulflanadi. Avtomobilning orqa qismi ham juda ham keng. Mana ko'rishlaringiz mumkin. O'tirib o'zimga qulay qilib o'tirib oldim. Avtomobilning bagaj qismini hozir ochib ko'rsataman. Assalomu alaykum hurmatli Haval qarshi obunachilari. Bugun sizlar bilan birga Haval M6 avtomobilini obzor qilib o'tamiz. Videoni oxirigacha ko'rsanglar, men sizlarga Haval M6 avtomobillarini va boshqa Haval avtomobillarini necha foiz boshlang'ich to'lov bilan olib chiqish mumkinligi va rassrochka kredit shartlarini aytib o'taman. Haval M6 avtomobilimizni 3 xil pozitsiyasi bor. Comfort 249 million 900 ming so'm narxi, Prestige 259 million 900 ming so'm narxi, Premium pozitsiyasi mana shu pozitsiya bo'ladi. Buni narxi 279 million 900 ming so'm. Hozirgi kunda bu pozitsiyani 10 million so'm skidka bilan xarid qilsanglar bo'ladi. M6 avtomobilining premium pozitsiyasini sizlar bilan birga obzor qilib o'tamiz. Birinchi navbatda tashqi ko'rinishdan boshlaydigan bo'lsak, mana ko'rishlaringiz mumkin. Tashqi ko'rinishi juda ham chiroyli ishlangan. Faralari lazerli LED fara bilan jihozlangan. Tumankalari ham LED fara bilan jihozlangan. Tashqi ko'rinishi ham juda ham chiroyli qilib ishlangan. Ko'rsanglar bo'ladi o'zlaringiz. Endi sizlar bilan birga motor qismiga o'tadigan bo'lsak, mana ochib ko'rsataman motorini hozir. Avtomobilimizda 1.5 turbina motor, 140 ta ot kuchi bor. Yoqilg'i sarfi 100 km uchun 8 tani tashkil etadi. Danli yo'lga chiqqanda esa 6 ta, 6,5 tagacha tushadi. Avtomobilning motor va korobka qismi nemetskiy bo'lib, juda ham uzoq vaqt xizmat qila oladi va biz sizga avtomobil uchun 5 yil yoki 150 ming kilometr garantiya ham beramiz. Avtomobilning pulti mana bunaqa ko'rinishda bo'ladi. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Avtomobilning pultida ochish, bagajlikni ochish, qulflash va signalizatsiya tugmalari mavjud. Endi sizlar bilan birga yon tarafga o'tadigan bo'lsak, yon tarafda avtomobilda 17 razmerli shina bilan jihozlangan. Diskalari ham juda ham chiroyli ko'rinishda ishlangan. Yon oynalarida pavorotnik chiroqlari bilan jihozlangan. Bundan tashqari avtomobilning eshigida beskulchoy dostup, ya'ni kalitsiz ochish rejimlari mavjud. Knopkani bosganingizda avtomobil qulflanadi va bosganda avtomobil ochiladi birdaniga. Avtomobilning salon qismiga o'tadigan bo'lsak, ko'rishlaringiz mumkin, o'rtada 12 dyuymli monitor qo'yilgan. Undan tashqari start stop bilan yonadi, kalit emas, start stop. Tormozni bosib start stop bosganda avtomobil o't oladi. Rulimizda bu tarafda cruise control mavjud, bu tarafda multimedia boshqarish tugmalari, mana bu yerda klimat kontrollar qo'yilgan va avtomobilda elektron ruchnoy qo'yilgan, avtoqoltlari ham bor. Bundan tashqari barimiz ustida juda kojali, juda yumshoq material ishlatilgan. O'rindiqlarga keladigan bo'lsak, juda ham qulay, o'tirgan vaqtida odamni quchoqlab oladi. Bundan tashqari avtomobilda kattagina lyuk ham mavjud. Hozir ochib ko'rsataman. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Kattagina lyuk. Va bu yoqda chiroqlar bilan jihozlangan. Bundan tashqari mikrofon mavjud. Avtomobilning orqa qismi ham juda ham keng. Mana ko'rishlaringiz mumkin. O'tirib o'zimga qulay qilib o'tirib oldim. Shunda ham mana oldinda shuncha joy bor va patologiya ham boshim tegmayapti hozir, chunki juda baland avtomobil. Bundan tashqari orqa tarafda yo'lovchilarning qulayligi uchun deflektorlar ham mavjud. Konservatsiya qo'shib qo'ysanglar ham, pechka qo'shib qo'ysanglar ham juda ham qulay bo'ladi yo'lovchilarga. Bundan tashqari USB port ham mavjud orqadagilar uchun. Endi sizlar bilan birga avtomobilning bagaj qismini ko'rib o'tamiz. Hozir ochib ko'rsataman. Avtomobilning bagaj qismini hozir ochib ko'rsataman. Ko'rishlaringiz mumkin. Orqa bagaj qismi ham juda ham keng. Yaqinroq kelib ko'rsating. Bagaj sig'imi 8 litrni tashkil etadi. Bundan tashqari avtomobilda mana zapaska baloni va ключlari mavjud. Zapaska baloni dakatka bo'ladi. 80 kilometrgacha yura oladi bu balon bilan. Endi avtomobilning orqa taraflarini ko'rsatib o'taman. Bu orqa ko'rinishi avtomobilimizni. Orqa chiroqlari ham old chiroqlari kabi LED chiroq bilan jihozlangan. Bundan tashqari parktroniklar, ya'ni datchiklari mavjud. Kamerasi ham bo'ladi orqada. Bugun sizlar bilan birgalikda Haval M6 avtomobilini premium pozitsiyasini obzor qilib o'tdik. Avtomobilimizning narxi 279 million 900 ming so'm. Hozirgi kunda 10 million so'm chegirma bilan xarid qilishingiz mumkin. Haval M6 avtomobili va barcha Haval avtomobillarini
bir kunda bir dona pasport evaziga naqd, rassrochka va kredit shartlari orqali Haval Qarshi avtosalonidan xarid qilishingiz mumkin. Barchangizni Haval Qarshi avtosalonida kutib qolamiz.